Qachongacha men SMP'ni pizzalarni o'zim narxiga olaman? Menga bitta pizzani puliga ikkita pizza berasiz. Bo'pti, siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Bitta pizzani puliga mana shu 5 ta pizzani sizga beraman. Qilsamchi? Unda 100 ming so'm berasiz. Roziman. SMP, SMP, Family Food. Family Food. Pizzasini yeb ko'rgansizmi? Ha, yeb ko'rganman. Yutqazdingiz. Gapimni qaytarishingiz kerak edi. Yana o'ynayman. Lavash, Lavash, burger, burger. Ta'michi? Zo'r. Yana yutqazdingiz. E, qanaqasiga? To'g'ri aytdim-ku. Gapimni takrorlashingiz kerak edi. Men yana o'ynayman. Yutqizgan pulim hammasini qaytarib olaman. Tayyormisiz? Tayyorman. Yutqazdingiz. Tayyorman deyishingiz kerak edi. Foyda ko'rmoqchimisiz? Unda SMP Family Foodda mega konkurs. Mega konkurs. Har bir 100 ming so'm va undan ortiq xarid qilgan mijoz bizning Instagram va Telegram sahifalarga obuna bo'lsa, avtomatik tarzda konkurs ishtirokchisiga aylanadi. Har bir 100 ming so'mlik xarid uchun 1 ball beriladi va bu jamg'arib boriladi. Bizda sizlar uchun super mukofotlar: birinchi o'ringa 43lik televizor, ikkinchi o'ringa 32lik televizor, uchinchi o'ringa mikroto'lqinli pech va qolgan o'rinlar uchun boshqa qimmatbaho sovg'alar sizni kutmoqda. Konkurs muddati 13 noyabrdan 13 dekabrgacha. G'oliblarni 14 dekabr kuni aniqlaymiz. Keling, SMP dan xarid qiling va qimmatbaho sovg'alarni yutib oling. Barchangizni SMP da kutib qolamiz. You.